o'sha hamma kutgan samosvalimiz Super 34 ga bizning avtosalonimizga keldi. Xursand bo'lmanglar. Uje bu sotib bo'lingan, egasiga topshirish arafasida turibmiz. Sizlar uchun qisqa obzor qilib berish niyat qildik va videoni olamiz. Boringlarda Super 34 ga samos olamiz ham bo'ldi. Bu yuk ko'tarish qobiliyati 9.5 tonna ko'tara oladi. Ko'rayotganingizda mana ichki qismi bortimizani. Ko'rib turganingizda samos olamiz bitta mo'sli mashina hisoblanadi, lekin o'sha ayrim samos olamlardan farqli yo'roq sig'dirganingizcha yuk ko'p ketadi. Samos olamiz shassi qismi mana bu polning hammasi bu zavodimiz Samarqand avtomobil zavodida ishlab chiqarilgan. Va u bilan qo'shma hamkorlik asosida Prom avto zavodi tomonidan bortimiz yasalgan. Endi bu yoqqa kelsak, mana bu yoqda o'sha silindrimizni bachogi ko'rayotganingizdek moyi uruyini bu yoqda ko'rsatadi. Moyimiz to'liq va bu yoqda ko'rayotganingizdek kompressorimiz joylashgan. Avtomobilimizda, xo'p, 240 ot kuchli dizelli motor o'rnatilgan, turbinali injektor motor hisoblanadi. Injektor motor hozirgi kunda ko'pchilik shofyor akalarimizda noto'g'ri taassurot qoldirgan, sababi ham aniq. Saralkani yaxshi emasligi, lekin bu modelimizga bemalol gaz ustunuvka qilsangiz bo'ladi. Gazdan hech qanaqa muammosiz yuradigan motor hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, samosvalimizning ichki qismi, samosvalimizning eng asosiy funksiyasi bu o'sha orqa bort ko'tarish hisoblanadi. Bu yerda mana bort ko'tarish uskunasi jihozlangan. Buni yoqishimiz uchun sipleniya bosiladi va bu to'liq ko'tariladi va buni ko'tarib richakka orqaga tushiramiz va shu bilan ko'tariladi. Avtomobilimizni saloniga to'xtaladigan bo'lsak, o'sha barcha Isuzu modellaridagi elektronik oynalarni boshqarish, elektron oyna ko'targich tizimi, 6 korobkali uzatmalar qutisi, gidrolik rul va vazdushniy ruchnoy tormoz bilan jihozlangan. Eng hozir asqotadigan tarafi va havo isib ketayotgan paytda avtomobilimizda konditsioner borligi. Buni yoqib qo'ysangiz, mashinani salonni ichi artika bo'ladi, muzdek mazza qilib haydab ishlarni davom ettiraverasiz. Bu gapni oldin ham aytganman, hozir ham aytaman. Bu mashinaning ikkita kamchiligi bor. Birinchisi lyuk yo'qligi, ikkinchisi silada yo'qligi. Yeah, nigga. I'm still fucking with you. Bu soat qilib berardim bu mashinada, jamona professional emasman-da, lekin professional shofyor akalarimiz bunda bemalol bu soat qila oladi. Bu mashinani o'sha egasiga topshirishga olib ketyapmiz. Sizlarga ham agar ushbu samosvalimiz qiziq bo'lgan bo'lsa va boshqa Isuzu texnikalari kerak bo'lsa, salonimizga tashrif buyuring, biz sizlarga to'liq ma'lumotni beramiz yoki shu videoni oxirida raqam qoldiramiz, o'sha raqamga bog'laninglar. Hammamizga nasib qilsin bunaqa mashinalar.